zamanlı hayatta 17 yıl tecrübe geçirdim. Tabiat xadımımın bu loyihaga kirib kelganimda avvalo farzandlarim uchun mahsulotga kirib kelganman. Bugungi kunda bu mahsulotdan nafaqat farzandlarimni, farzandlarimdan tashqari o'zimni yaqin insonlarimni, yaqin insonlarimni yaqinlarida juda ham zo'r natijalar oldim. Avvalo o'zimni mahsulotdagi olgan natijam bilan ular bilan bo'lishgan edim. Ular mahsulot olib ichishganda chala tug'ilgan, ya'ni o'zimni shu an'anaviy hayotdagi yo'nalishimda, chaqaloqlar yo'nalishida ishlashimda chaqaloqda 34-33 haftalik tug'ilgan, chala tug'ilgan egizak chaqaloqlarda juda ham ajoyib natija olganman. Chaqaloqlarimizga 20 kunligidan mahsulot ichirishni boshlaganman. Ya'ni ularda chala tug'ilganligi hisobiga organizmida, ya'ni hazm qilish organlarida yaxshi rivojlanmasligi, ovqat hazm qilish tizimalarida muammolar borligi, organizm tanalarida, terilarida toshmalar borligi holatlari bilan va ko'p narsaga ta'sirchanligi juda yuqoriligi bilan qiynalishgan edi. Muddatiga yetmagan. Muddatidan oldin tug'ilgan, ya'ni 9 oyga yetmasdan muddatidan oldin tug'ilgan, erta tug'ilgan chaqaloqlar. Shu chaqaloqlarimizni 20 kunligida mahsulotni berishni boshladim profilaktik tarzda va hozirgi kunda bu chaqaloqchalarimiz 10 oylik bo'lishdi. 10 oylik bo'lishyapti inshaalloh, lekin juda ham zo'r natija oldik. Birinchi olgan natijamiz hazm qilish organlarini yaxshi rivojlanishlarida, jigarda zagib bor edi, o'tqopda zastoy bor edi va boshqa yana ich kelishlari, havo chiqarishlari, suyak bilan bog'liq bo'lgan muammolari boshligi bitta egizaklarimiz bittasida boshida gematomasi bor edi, bittasida siqilish holatlari bor edi. Ana shu holatlardan juda ham zo'r natija oldik. Bolajonlarimiz hozir tish chiqish jarayonlarida hech narsadan bezovta bo'lmasdan, tishlari ham sog'lom, to'g'ri, sig'i chiqmagan holda, bezovta bo'lmagan holda tishlari ham chiqib oldi. Hazm qilish tizimalari ham o'rniga tushdi. Ta'sirchanliklari norma holatiga, ya'ni o'rta holatga keldi. Ajoyib natijalar oldik. 20 kunligidan berish boshlagan bo'lsak, 6 oyga qadar bitta upakovkani iste'mol qilib bo'lishdi, ya'ni boshlanishida bitta tabletkani butunligicha bitta tabletkani 2 kiloligi bo'lib berardim. Ya'ni kalsiy mahsulotini bitta tabletkasini maydalab, ikkala egizaklarni ikkalasiga bo'lib berardim. Ikki mahal berardim. Ertalab 7 da, kechki payt soat 5 da. Shu tarzda 6 oylikgacha bitta mahsulotni ichib tugatdik. 6 oylikdan keyin dam olmadik. O'zligi juda ham xohlashdi. Ota-onalari yana davom etib ketamiz deyshti va hozirgi paytda ikkinchi upakovka mahsulotimizni ichishda davom etyapmiz. Bu jarayon to'xtamasligi ham mumkin, har kim o'z xohishiga bog'liq, chunki sog'lig'ini tiklab qolishda, rivojlanishida yordam berish uchun bu mahsulot dori vositasi bo'lmaganligi uchun, bu tabiiy ovqat bo'lgani uchun ham buni bemalol to'xtovsiz iste'mol qilsa ham bo'ladi. Aynan shu masala bo'yicha o'zimda ham shunaqa shubha savollar bo'lgan, chunki tibbiyot xodimi bo'lganim uchun bu narsaga juda ham qiziqqanman. Qanaqa qilib bitta mahsulotdan shuncha natija olish mumkin? Bunda qanaqadir ichida, tarkibida shunaqa modda bo'lishi mumkin degan fikr bo'lgan. Lekin buni haqiqatdan boshqa yana tibbiyot xodimlari tomonidan o'rganib ko'rganmiz, har bitta minerallarni o'z ustida ishlab ko'rganmiz. Lekin 2 yillik tajribam ichida, 2 yildan beri bu mahsulotni iste'mol qilib va iste'mol qildirib kelayotganim jarayonida hech qanaqa o'rgatib qo'yish yoki o'rganib qolish holatlari bo'lmadi, nojo'ya ta'sir ko'rsatishlari ham bo'lmadi. Bundan tashqari hozirgi kunda 60 dan oshgan yoshlari, 60 dan oshgan insonda ham, ya'ni epilepsiya holatidagi insonda ham bu mahsulot hech qanaqa nojo'ya ta'sir ko'rsatmayapti.